Assalamu alaykum aziz qarindoshlar. Angliq hayot kanaliga hoş geldinglar. Bugun 3-ders sening hikoyang qayerdan boshlangan. Biz ba'zida bugungi og'riqni davolamoqchi bo'lamiz, ammo yara tunugin ichilgan bo'ladi. O'tgan darsda psixolog paqaga maslahat bermadi. O faqat angladi. Balkim paq ichida bu odam mening maslahamni tushunmadi deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Lekin psixolog aldirmaydi. O bilatdi. Aldirab chiqargan yakun odamni xato yo'lga ilib bordi. Endi kitobimizning davomiga qaytib kelaylik. Paqa bir haftadan keyin yana psixologning ishxonasiga keldi. U bu qatam sal xotirjam ko'rinadi. Psixolog kulimsirab so'radi. Bu hafta qanday o'tdi? Paqa mo'risini qisib qo'yib, o'zgarish yo'q. Yanla o'zimni bearam his qilyapman dedi. Psixolog biroz jim turdi. Ondan o'ylamagan bir savolni so'radi. Paqa balaliqing qanday o'tgan? Paqa hayron qoldi. U ichida men hozirgi masalamni aytib bu odam nemishqa balaliqimni so'raydi deb o'yladi. Undaqda do'stlarim, sizmi shundoq o'yladingizmi? Balaliqning bugungi masala bilan nima aloqasi bor deb o'ylagan bo'lishingiz mumkin. Bu ko'pinchimizning so'raydigan savoli bo'lishi mumkin. Ammo biz o'ylab boqaylik, bir daraxtning mevasi qurib ketgan bo'lsa, biz u daraxtning mevasiga qarab, uning nima uchun qurib ketganligini bilgili olmaydi. Biz balkim daraxtning jiltiziga qarashimiz mumkin. Jiltiziga qarashimiz kerak. Endi kitobimizga qaytib kelaylik. Paqa asta o'tmishni eslashga boshladi. Men kichik vaqtimda deb so'zini boshladi, davomlashtirdi. Men faqat kichik vaqtimda xatolik qilganligimni ham ko'proq eslayman. Yaxshi ish qilsam, hech kim ancha diqqat qilmaydi. Ammo xatolik sodir qilsam, hamma odam bilib qoladi, dedi. Psixolog uning gapini bo'lmadi. Paqa yana davomlashtirdi. Shunga men xatolikdan bek qo'rqadigan bo'lib qoldim. Bu qatam psixolog asta beshini bilan lang'ishtib qo'ydi. O bir narsani ko'rib o'tadi. Do'stim, yana bu yerga kelgan vaqtida siz bir narsani his qildingizmi-ki, kitob bizga bir muhim haqiqatni ko'rsatyapti. Ya'ni u bo'lsa-mu, balalik bizning taqdirimiz emas. Ammo u bizning dunyoga tunji qarash ko'zoynigimizdir. Agar bir bola doim xato qilma degan muhit cho'ng bo'lsa, u cho'ng bo'lgandan keyin cho'ng bo'lgandan keyin yangi fursatni xatar deb tushunish mumkin. Agar bir bola doim sen qilolmaysan degan muhit cho'ng bo'lgan bo'lsa, u qiyinchilikni sinoq deb qabul qilishi osonroq bo'ladi. Har qanday qiyinchiliklarga kelganda bu mening oldimdagi bir sinoq deb o qiyinchiliklardan osonroq o'tib ketishi mumkin. Bu kimning yaxshi yoki yomonligini emas, boshdagi tajribalarning, ya'ni kichik vaqtida beshini o'tkazgan tajribalarning izi qanday bo'lsa, keyin biz cho'ng bo'lgan vaqtida bizning shu izni bo'ylab mangadiganligimizni tushuntirib berdi. Ondaqda biz buni texidimmi
yaxshiroq tushunish uchun turmushimizni misol olaylik. Ya'ni oldingi darsimiz degan velosiped bir bolaninki velosiped haydashni o'rganish jarayonini misol qilib boqaylik. Ya'ni bu yerda ikki bolani misol olaylik. İki bola velosiped minishni o'rganyotdi. Birinchi bolaning dadasi u bola velosipeddan yiqilib tushgan vaqtida kulimsirab turib, yana bir qatim sinab baq bolam dedi. Hech qisi yo'q, yana bir qatim sinab baq dedi. İkinci bolaning dadasi bolasi yiqilib ketgan vaqtida, "Ha, ko'rdingmi? Men nima dedim sana?" deb ochiqlab ketdi. 10 yil o'tgandan keyin bu bolaning birsi yengish sani sinashqa, ya'ni yengish sag'i duch kelgan vaqtida uni sinab yiqishdan qo'rqmaydigan holat shakllandi. Yana birsida bo'lsa, agar yana mag'lub bo'lsam qanday bo'lar degan ayni vaqtdagi dadasining velosiped haydaganda yiqilib ketgan vaqtida, ya'ni mag'lub bo'lgan vaqtida eyiblagan holati bo'lganlikdan bu yangi ishlarni sinab yiqishga jur'at qilolmaydigan cho'ng bo'lib qoldi. Cho'ng bo'lgandimi mushtaq yangi ishlarga jur'at qilolmaydigan bo'lib qoldi. Bu farq hargizmi ikki bola tug'ilganda tug'ilishidan shunday paydo bo'layotgan tug'um emas. Tug'um farq emas. Faqat buni shu bolalikdagi o'tmish tajribalari shakllantirgan. Undaqda biz psixologning kitobdagi psixologning gapini anglab boqaylik. Kitobda psixolog mundaq deydi. Men o'tmishni o'zgartirmayman. Senmi o'zgartirmaysan? Ammo o'tmishning bugun seni qanday boshqarayotganligini birlikda tushunalaymiz deydi. Paqa bu cümleni anlab uzun vaqt sükut qiladi. Çünki o tunji qatim meselenin üzüde emas, belki meselenin manbasi o'tmish ekanligini his qilishga boshlagan edi. Ondaqda do'stlarim, men sizdan bir savol so'ramoqchi. Bugun sizni eng ko'p qo'rqatgan narsa nima? Yoki qo'rqitayotgan narsalar nima? Ya'ni birinchisi siz rad qilinishdan qo'rqyapsiz. Yoki xatolik o'tkazib qo'yishdan qo'rqyapsiz. Va yoki boshqalarning bahosidan qo'rqyapsiz. Va yoki yangi bir ishlarga qadam ilishdan qo'rqyapsiz. Ondan o'zingizdan yana bir savol so'rab beqing. Men bu qo'rqinishni tunji qatim qachon his qilgan edim? Javob balkim darhol kelmasligi javobi darhol sizningki mengizga kelmasligi mumkin. Ammo bu savolning o'zi ichki safarning boshlanishidir. Undaqda bugungi darsimizning oxirida bizning odatimiz bo'yicha sizlarga tuvandagidek mashq o'rlashtirdim. Ya'ni bugungi mashq bir parcha qog'ozga yoki daftaringizga mundaq deb yozing. Bolaligimdan esimda qolgan 3 voqea deb yozing. Bu yerda voqealar nihoyatda cho'ng voqealar bo'lish shart emas. Kichik voqealar bo'lsin bo'laveradi. Ya'ni balkim bir qatim bir o'qituvchingizning sizga degan bir jumlasi bo'lishi mumkin. Yoki balkim bir qatimliq maqtash bo'lishi mumkin. Yoki balkim bir qatimliq tanqid bo'lishi mumkin. Ondan
o'zingizdan so'rab beqing. Bu voqea bugungi mening qarashlarimga ta'sir qilyaptamdi, ta'sir qilmayaptamdi. Xo'sh do'stlarim, shuning bilan bugungi darsimiz mishada oyoqlashdi. Endi bu darsdan xulosa chiqarsak, bu yerda bizga psixolog shuni ko'rsatib berdiki, o'tmishni eslash, o'tmishda yashash uchun emas, bugunni tushunish uchundir deydi. Bizning hammamizning bir hikoyasi bor. Ammo hikoyangizning boshlanishini o'zgartirolmasligingiz mumkin. Lekin uning oxirini qanday yozishni tanlay olasiz. Shuning bilan bugun 3-darsimiz oyoqlashdi. Endi kelarki soatlik darsda 4-dars faqa o'zi to'g'risida doim takrorlaydigan bir ichki ovoz bilan yuzlanadi. Ya'ni u ovoz uningga mundaq deydi: sen yetarlik emas. Psixolog bo'lsa faqaga eng muhim savolni so'raydi. Bu ovoz rastilla sening ovozingmi? Bu savol faqaning ichki dunyosidagi eng cho'ng burilish nuqtalarining biriga aylandi. Ondaqda do'stlarim, darsninki davomi qiziqsangiz, diqqatingiz kelarki qatimliq darsda bo'lsin. Xo'sh, Allohga emanet.